Qiz bo'lmay g'ana ketgan, mana shularga suv quysa bo'ladi. Yaxshilab shipir. Yaxshi bo'pti. Mana qilig'ini qara. Ha, o'lginda sen taytu. Yaxshi bo'pti. Qamayman ey. O'zingiz qiling. Menga aypon olib bering. Meni sot, ayponli bo'lasan. Darrov shunday deysiz. Ey ina, men tikuvchi bo'laman. Menga tikuv mashina olib bering. Jaltag'ingni tigalmaysan. Meni sot, tikuv mashina olib beraman. Darrov shunday deysiz. Ana, shibirtkilarimiz ham tayyor. Jonga tegdi shu narsalaringiz ey. Ina menga mashina olib bering, ana Nappining erini mashina olib beribdi, men ham taksichilik qilaman. Sen mashina minishni bilasanmi? E, men zang'illatib haydayman. Qayerda o'rganding? E, tushimda har kuni zang'illatib haydayman ina. E, tirjiqalay taytu. E, olib ber. He, qiz bo'lmay g'ana ketgan. Bir ishni eplab qilolmaysan, menga mashina olib ber deydi. Meni sot. Meni sot, meni sot. Sizni aytaman maydi.